ozgina narsa sotardim. Savdani narsasini yeb qo'ymanglar derdim-da. Endi bolalarimga endi shu davrda bo'lganmiz-da endi. Onajon qarang. Xohlaganingizcha yeng kalbasa. Qarang. Ichadigan er bilan yashab men ham ro'zg'or terbatib, ham uchastkani ko'tarib, ham bola tarbiyasi hammasiga bir o'zim qilgan. Bitta pechenyeni ochib uchalasi yerdi-da. O'sha bolalariga xuddi o'ziga o'xshab pechenyeni bo'lib berib yoki bo'lmasam pampers ola olmasdan qiynalardi-da. Hunari bo'lmasa qiyin o'g'il bolaga. Davosi yo'q dedi. 4-stadiya deganiga onam shunday bir kunda insult bo'ldi. Voy Nargizim rak bo'ldi. Voy Nargizim endi o'lib qoladi deb faqat yig'lab hammaga dardini aytavergan. Shuncha yil qiynaldim men bilan birga onam voy shu qizim baxtsiz bo'ldi. Voy shu qizim qiynaldi deb mana shu kasal bo'lganimda ko'tara olmadi. Bir kunda insult bo'lib onam rahmatli bo'ldi. O'ylab qarasam men ertangi kunda mana shu bolalarimni ham o'zimga o'xshatib chunki o'rganib qoladi-da, birov bir narsa bersa, o'sha ikkinchi marta ham so'ragisi keladi. Topshirib kelgan yog'ni bochkasini ag'darib qo'yardik. Oqqan yog'ni yarim litrdan 2-3 litr yog' qilib olardim, ro'zg'orimiz o'tardi-da. Baqirib dardlaringizni aytadigan onangiz bo'lish kerak-da. 18 yoshimda ona bo'lganman. Raddamga ishagarabada borganman. Onajon, siz tarbiya qilib bering bolalarimni. Men sizga ishonaman. Mayli hech narsasi bo'lmasin. Mayli ijarada tursin. Turmuchasi sog' bo'lsin, farzandlari sog'lom bo'lsin va o'g'ilmi, qizmi ota-onani boshiga ko'tarib yuradigan farzandlari bo'lsin, boshqa narsani topsa bo'ladi. O'g'limizga maktab tanladingizmi? Yaxshisini topolmayapman. Hali ham tanlamadingmi? Men tanladim. Nima? Registon maktabi imkoniyatning zo'ri. Registon maktabi. Men Qodirova Nargiza, 76-yil. Jizzax viloyati Paxtakor tumanida tug'ilganman va o'sha yerda o'qib bitirdim. Bolaligim qanday o'tgan? Bolaligim meni juda ham esda qolarli bo'lgan. Juda ham mehnat qilishni yaxshi ko'rganman. Bolaligimdan shu tadbirkorlik u paytlari bo'lmagan, shakllanmagan vaqt edi. Endi SSR davri deyiladimi? Magazindan narsalar olib, o'shandan zakokalar yasab, Hindistonda anaqasini kinolarini ko'rib, o'shalarni zakokasini yasaganman-da. 10 tiyindan 1 metr rezinkani olib 1 so'mdan zakoka sotganman. 90 tiyin foyda qilib mana shunday. Yana boshqa keyingi etaplarga o'tib, yangi modalarni o'zim chiqarib, har xil zakokalarni mendan yoshi kattalar sotib olardi-da. Mana shunday nima deydi? Pul topish yoki har doim qo'limda pul bo'lish, 5-6 sinfligimdan sigir sog'ib, non yopish, uy yumushlarini hammasini o'sha katta ayollar qiladigan darajada qilardim-da men. 5-6 sinfligimda. Chunki onam u joyga ketsa, bizlarda sigir ko'p bo'lardi. Hamma narsani menga tashab ketardi. Men yerga ursa osmonga sapchiydigan shunaqa abjir qiz edim-da. Endi o'g'il bolalar bilan даже pichoq o'ynardim sinfdoshlarim bilan. O'shaning uchun tepadigan sigirimiz bo'lardi. Hech kim yaqinlashtirmas edi. Tepgan sari men sigirni oldiga boraverardim. O'sha sigirni sog'ishi mendan boshqa hech kim eplolmas edi. Onam rahmatli hamma narsani o'rgatgan. 4 qiz, 1 o'g'ilmiz oilada. Har bayramda, hayitda onam rahmatli bizaga bir xil qilib kiyim tikib berardi-da. Mana shu hozir men nevaralarimni bir xil qilib olib yurishim shu narsalardan qolgan deb o'ylayman. Chunki onam mana shu bir xil kiyintirishni yaxshi ko'rgan, lekin erta olamdan o'tdi. Men ularni orzusini, men ularni o'sha onam ideyasini davom ettiryapman deb o'ylayman. Hamma menga savol beradi, qayerdan buncha ideya, qanday siz bu narsalarga ulgurasiz? Bilmadim men. Mana shu onamdan
shuncha narsani o'rgandim va onamdan o'rganganni bolalarimga, nevaralarimga o'rgatib kelyapman. Men maktabdaligimda bitta choynakka choy damlab olib borardim, poyezd yo'lini oldida semichka sotardim. Yana bir sinfdoshimning onalari ham semichka sotardi. Hozir u ham yaxshi inson bo'lib ketdi-da, sinfdoshlar bilan yig'ilsak aytadi, ikkalamiz choy olib borardik onamga dedi. Bir bo'lak non, choy olib borardik. Qarang-da, shunchalik o'sha non bilan ham kechgacha semichka sotib, bir qism tanga bilan kelardi, bir tog'ora semichkani olib borib sotardi. Mehnatkash ayol bo'lgan. To o'lguncha mehnat qilgan. Sumka narsa tashib, o'sha savdo qilib, keyin zamonlar rivojlanib, o'sha o'zlariga yarasha kichkina do'koncha qilib, faqat mehnat. Nima derdi onam? Mana shu savdoda gap kattada, hech bo'lmasa ro'zg'oring o'tib turadi, kaming bo'lmaydi. Mana shu narsalar onam bizga o'rgatgan, biz ham savdo qilganmiz vaqtida. Mana shu bolalarim bilan ozgina narsa sotardim. Savdani narsasini yeb qo'ymanglar derdim-da, endi bolalarimga endi shu davrda bo'lganmiz-da, endi 90-yillar. Kichkina o'g'lim aytardi, "Boy bo'lsam kolbasani tishlab yeyman" derdi-da. Kolbasa sotardik, gramlab. Oynani oldiga pechenyelar qo'yib qo'yardik, derazamiz taqillatib savdoga sigaretga, pechenye, kolbasaga kelardi. O'sha narsani bolalarimga bera olmaganman. Yaxshi foyda qilgan kunim ozgina berganman. Qarang-da, bolalarim qanchalik qiyinchilikni ko'rgan. Hozir o'sha qiyinchilik ko'rgan ham yaxshi ekan, eslab qoladi. Xolodilnikni ochsangiz to'la Yevropada. Onajon, qarang. Xohlaganingizcha yeng kolbasa. Qarang. Yemay ham qo'ydik mana. Lekin sizga rahmat. Deb masalan, men ham janjal qilsam bo'lardi, uyimni, ro'zg'orimni to'ldiraman, ilojim yo'q. Ichadigan er bilan yashab, men ham ro'zg'or terbatib, ham uchastkani ko'tarib, ham bola tarbiyasi, hammasiga bir o'zim qilganman. O'shaning uchun bolalarim savdani narsasini yetganda haligacha eslaydi-da. Bitta pechenyani ochib uchalasi yerdi-da. Qarang, hozir mehnat, mana shu tarbiyani orqasidan kelajakda yaxshi yashashingiz o'zingizga bog'liq. Agar hunari bo'lmasin, mana shu ketishda ketadi. O'sha bolalariga xuddi o'ziga o'xshab pechenyani bo'lib berib yoki bo'lmasam pampers ola olmasdan qiynalardi-da. Hunari bo'lmasa qiyin o'g'il bolaga. Institutlarda o'qimadi, hech qanaqa o'qishga kira olmadi. Mana kasb hunarning orqasidan yaxshi ishlab keladi hozir. Onam o'sha men onkologiya bo'ldim Moskvada. Davosi yo'q dedi. 4-stadiya deganiga onam shunday bir kunda insult bo'ldi. Savdo qilardi, hamma oldiga kelsa yig'lar ekanda, hozirgacha hamma mahallamizda aytadi. Voy Nargizim rak bo'ldi. Voy Nargizim endi o'lib qoladi deb faqat yig'lab hammaga dardini aytavergan. Voy anaqa duo qilib qo'yinglar, meni qizim yaxshi bo'lib ketsin. Tez kim nima kerak bo'lsa, qarz bo'lsa, pul ham berib yuborgan, ehson ham chiqargan, qizimga duo qilib qo'yinglar. Men yaxshi bo'lib ketdim, lekin onam o'tib ketdi. Yaxshi ko'rgan farzandiga kuygan yomon bo'lar ekan onani. Shuncha yil qiynaldim men bilan birga onam, voy shu qizim baxtsiz bo'ldi, voy shu qizim qiynaldi deb mana shu kasal bo'lganimda ko'tara olmadi. Bir kunda insult bo'lib, onam rahmatli bo'ldi. 7 oy yotdi-yu, lekin sog'likni bekorga aytmadim. Sog'lik bo'lmasa hammasi befoyda. Hech narsa qilib bera olmadik farzand bo'lib. Qo'lim yetib, pulim bo'lgan taqdirda ham tikla olmadik sog'ligini. Mana deb jonini ham berdi. Onam rahmatli. Onam juda ham yaxshi inson bo'lgan. Juda ham bir insonni aldagan, birovning haqqini yegan odam emas. Hammaga yordam bergan ayol. O'sha onamni anaqasini men davom ettiryapman. Qo'limdan kelguncha pulimdan bo'lmasa ham yaxshi gapim bilan ko'nglini ko'tarishga harakat qilaman. Rosa ko'plar menga yozadi-da, qiynaldim, bunday qildim. Turing o'rningizdan. Farzandlaringiz bor ekan. Bir kun birov yordam berar, 2 kun yordam berar. O'shanga
laqqa baliqni berishni emas, baliq tutib yeyishni qo'ldan kelguncha o'rgataman. Turing. Bunday qiling, bunday qiling. Siz boqimanda bo'lsangiz, farzandlaringiz ham boqimanda bo'lib o'sadi. O'sha keyin harakat qilib, bu narsa sotib, mana hozir hamma narsa sotsa bo'ladi. Ozgina qo'liga pul kirgandan keyin, opajon sizga rahmat. O'ylab qarasam, men ertangi kunda mana shu bolalarimni ham o'zimga o'xshatib, chunki o'rganib qoladi-da, birov bir narsa bersa, o'sha ikkinchi marta ham so'ragisi keladi. Qarang-da, odamzodni mehnatga anaqasi o'lib boraveradi. Undan ko'ra birovdan boqimandalik bir ko'z yoshimni ana qilsam yoki bir bechorani yoqsam, o'shandan yaxshi pul keladi menga degan narsa bo'ladi. Undan ko'ra to'rtmachasi sog' bo'lsa, mayli, sog' bo'lmasa tushunish mumkin. Sog' bo'lsa ishlab farzandlarga o'rnak bo'lish kerak. Bir kuniga 1 tonna yog'ni men Juvozda navbatga turardimda 60 litrlik bochkani bir o'zim ko'tarardim. 10 ta, 12 ta bochkani mashinaga ortib, optim topshirib kelardim. O'sha paytda yog' tanqis edi. Kechasi bilan o'sha topshirib kelgan yog'ni bochkasini ag'darib qo'yardik. Oqqan yog'ni yarim litrdan 2-3 litr yog' qilib olardim, ro'zg'orimiz o'tardi-da. Uni foydasiga men shifer olardim, yog'och olardim. 6 xonali uchastkani ayol boshim bilan ko'targanman. Shu narsani bolalarim ko'rgan. Bir yili shiferimiz yo'q. Qishdi kuni shunday bitta xonani yashaydigan holatda qilib olgandik. Endi bolalarim kichkina yarim kecha yog'ochimiz tashadi, yomg'ir ko'p yoqqanidan. Bir hafta mana shu tomi o'yilgan joyda qishdi kuni yashaganmiz. Ozgina joyga pana qilib, kilyonkani tutib, o'shani ichiga kirib yashaganmiz. Hozir mana sayohatlarga chiqib, palatkaga chiqsam, o'sha narsa esimga tushadi. Palatka qilib berardim. Bolalarimga o'sha yomon holatni chiroyli qilib ko'rsatardim. Qaranglar, palatka qilamiz. Sayohatga chiqsa shunaqa bo'ladi. Kinolarda ko'rganman deb. Hozir endi palatkalar bilan, nafarlar bilan yursam, bolalarim aytadi, biz palatkani zo'rini ko'rganmiz yoshligimizda deydi. Ko'ryapsizmi? O'shani ham qiyinchilikda yig'lab o'tirmasdan, bolalarimga chiroyli qilib kilyonkani tortib, palatka qilib yashaganmiz. Vaqt o'tib ketar ekan. Mehnat qilsangiz hammasi bo'lar ekan. Vaqt kelsa shunday qoqilasiz, hech narsasiz qolasiz. Sinov bu ham, hammasi sinov. Juda sog'inaman. Juda ham sog'inaman. O'sha hayotda men nima qiyinchilik ko'rsam, onam oldiga borib, dadam bilan onam o'rtasida yotardim. O'zim uxlaganlikka solib yotardim-da. Onam meni shunaqa quchoqlardi-da. Otam rahmatli bilan gaplashardi. Shu qizim juda qiynaldi-ya, shu hayotdan juda qiynaldi. Juda ham qiynalganman o'shanda. Bir kun pichoqlangan, bir kun u joyim kesilgan, bir kun temir bilan ko'kargan, urgan, qovurg'am singan, mana shu holatda edim-da. O'shanda onam rahmatli har kelganimda ikkalasi gaplashib yotardi-da. Shu qizim ham yaxshi kun ko'rarmikan? Qolganidan ko'nglimiz to'q-ku otasi. Shu qizimiz qachon yaxshi bo'lib ketar ekan? Derdida quchoqlab yotganlarni sog'inaman. Hozir o'sha dardimni, o'sha ota-onamning o'rtasida yotganday halovatni topa olmayman. Yo'q, onamni juda sog'inaman. Baqirib dardlaringizni aytadigan onangiz bo'lish kerak-da. O'sha onangiz sizni boshqalarchalik tushunmaydi. Qay holatda bo'lsangiz ham onangiz uchun siz borligisiz, hamma narsasiz. Baxti ham, qora kuni ham, yaxshi kuni ham, hamma narsasiz. Farzand ona uchun shunaqa. Endi oilada baribir bittasini baxti mana shunaqa bo'ladi, hamma oilada. Menda mana shunday onam qiynalgan, onam tegirmondan un chiqarib tayyorlab qo'yardi. Keliniga masalan endi baribir begonaga kelin baribir nima deydi? Yomon bermayman demasa ham, mana shuni Nargizga berib yuboraylik, yemaysizlar-ku. Qoraroq chiqdi-yu bu un. Qarangda qishloqda. Sizlar oq yeysizlar-ku, bu qoraroq uni bolalariga shu ham harnada kelardim. 2 so'mka un olib ketardim. Kelardim produktlarimni. Qo'ldan kelguncha pul berardi, o'sha savdo qilgan pulidan berardi. Mana shu ukamni bolalarimga hech qachon yangi kiyim olib bermaganman. Ukam zo'r kiyinardi. Endi bitta o'g'il.
ukamni kiyimlari, oxiri ketmagan kiyimlarni berardi. Bitta shimdan ikkita shim tikardim men. Kurtkalarini kichkina kurtkachalar tikib berardim. Hamma bu kurtkani qayerdan olding derdi-da. Shu oldilarga quyonchani rasmini qo'yib, kombinezonlar tikib berardim, shu ukamni kiyimlarini. Mana endi hozir hammasi chetda ishlaydi. Brend kiyim kiyadi. Ona, men bu kiyim oldim, sal to'g'ri kelmadi, yo semirdim, yo ozidim. Tog'am bolalarga berib yuboring deydi. Charx falakni aylanishini qarang. Tog'asini kiyimini kiyib o'sgan bolalar endi brend kiyim kiyadi-da, tog'amga berib yuboring. Tog'am bolalarga berib yuboring. Hali yangi onajon. Ko'ryapsizmi? Hech qachon hech kimda haqqi qolib ketmaydi. Menga ukam yordam bergan o'sha. Mana masalan, bolalarim hozir nima bo'lsa tog'amga deydi. Chunki bittagina ukam bor. Nima bo'lsa tog'amga. Kecha qizini uzatdik. Onajon boring mana sizga tog'am to'yiga. Mana onajon yuguring. Biz yo'qmiz, siz harakat qiling. Даже ukam o'zi Yevropada. O'zim qizini chiqarib keldim. Bizda oqibat juda ham yaxshi. Chunki ota-onamning mana shu tarbiyasi birinchi o'rin. O'lguncha aytgan gaplari, hammalaring oqibatli bo'linglar. Shunda sizlardan rozi bo'laman degan. Xudoga shukr, juda ham bizlarni opa-singil, ukam, hammamiz oqibatimiz yaxshi. Shu oqibatni men nevaralarimda ham, bolalarimda ham qo'ldan kelgancha saqlab kelaman. Mening maqsadim uchala o'g'limni bir xil uy qilib berib, bir xil mashina, bir xil nomer qilib, aka-uka bir joyda yashash. Mana mening maqsadim. Ozmi ko'pmi yig'ib terib kelsa, shu narsani Xudo xolisa qilib beraman. Hattoki qoshig'igacha bir xil qilib beraman. Hamma onamning xarakteri bo'lgani uchun faqat plan qilardi-da onam. Kimnidir tug'ilgan kuni yaqinlashaversa, shunga sovg'a berishim kerak. Qachondir menga bitta ro'mol olib kelgan, men ro'molni yoniga nimadir qo'shib berishim kerak. Birovni haqqi qolib ketmaslikni yaxshi ko'radigan ayol edi. Menda shu xislat bor. Singillarim tug'ilgan kuni kelsa yoki bir bolalariga bittasiga nimadir olib borish kerak bo'lsa, oldindan plan qilib uxlamaydigan odatim bor-da, mana shu narsalar olib borsam, voy tavba, onamni o'zi sana dedi-da menga. Ular menda shu onamning mehrini topadi. Men qo'ldan kelgancha harakat qilaman shularga onamning mehrini berishga. Mani onam bilan otamdan bitta mehnatkash ayol bo'lgan, mehnatkash odam bo'lgan, bitta ko'ylaklari bor. Haligacha hid turar ekanda. Onamning hidini har kuni bir hidlayman. Har kuni bir hidlayman. Ikkalasidan bitta ko'ylagini o'sha oxirgi kun kiygan ko'ylaklarni olib qo'yganman. Onamning hidi har kuni menda xonamda bor. Men katta navaram ismini, onam ismini qo'yganman. Onam rahmatliga bitta narsa olib bersam, menga shu boshqa joydan shunaqa kelaverardi-da, barakal ayol edi-da. Hozir mana shu navaramga nimadir olib bersam, boshqa joydan g'oyibidan nimalardir keladi-da, men o'sha sirni ko'raman-da. Shu mehrni navaramdan topaman. Ham onam ismini qo'yganman, ham hamma xarakterlari o'xshaydi. Va mana shu katta navaram bo'lgani uchun men u bilan xuddi onam bilan gaplashganday gaplashaman. Fikrlashlari ham onamga o'xshaydi. Men onamdan ko'p narsa olganman, mana shu. Navaralarni olib chiqib, hammasiga o'sha payt hech kim do'ppi kiymas edi. Atlas ko'ylak do'ppi kiyg'izib qo'yardi hamma navaralariga-da. Shu narsalar qolganman-da. Bir xil kiyintirish, sayohatni yaxshi ko'rardi, lekin imkoni bo'lmagan. Men davom ettiryapman. Dadam rahmatli hech qayerga chiqarmasdi. Shu bir joylarga ketsam, shu sayohatlar qilsam, dunyo kezsam, ilojim yo'q-da derdi. Lekin o'sha narsa hozir men o'sha xuddi onamga o'xshab fikrlayman-da. Shu bir joylarga ketsam, Alloh bizga shuncha ne'mat bergan. Qo'limizdan kelguncha shu narsalarni ko'raylik, imkon darajasida. Mayli qo'lingizdan pulingiz bo'lmasa ham, ana bir chiroyli manzaraga borib, navarlarim bilan piknik qilib kelsak, o'sha ham bir esda qoladigan. Mana shu navarlarga nimalarnidir esda qoladigan narsani qoldirish. Meni onam rahmatli shunaqa edi. Hamma narsaga e'tibor beradigan.
Mana shu xotira degan narsani yaxshi ko'rardi. Mendan estalib qolsin. Mana shu narsani qilinglar. Mendan keyin davom ettiringlar degan narsani ko'p takrorlardi. O'shaning uchun mana shu narsa mendan onamga qolgan. Prosta tak buvi bo'lib ham, prosta tak ona bo'lib ham o'tib ketgim yo'q. Onamni chiqara olmagan, ro'yobga oshmagan orzularni men davom ettirib, Xudo xolasa endi O'zbekistonda ozmi ko'pmi yaxshi ona, yaxshi buvi bo'lishga harakat qilmoqchiman. Mayli mendan odamlar olsin ozgina narsa. Kimgadir foydam tegar. Men kichkinaligimda onam rahmatli sartaroshxonada farrosh bo'lib ishlardi. Bir Emma degan nemis ayol bo'lardi. Juda ham chiroyli. Men o'shanga rosa havas qilardim. Birga borib, Polyushga birga borib, men ham Emma bo'laman deb 18-20 yoshimgacha Emmani men o'zimga nima deydi, orzu qilib kelganman-da, Emma bo'laman deb. Ha, mana sartarosh ham bo'ldim. 25 yil sartarosh sohasida ishladim. Uchala o'g'limni ham mana shu men o'zimni sohamga yo'naltirdim. Va kelinlarimni ham hozir endi mana sartaroshlar oilasimiz deb ayta olaman. Men o'zi ayol baxti deb ochdim. Ozgina navaralarim haqida video rolik qo'yib bordim. Qarasam, prosmotr ko'payib boshladi. Umuman Instagramga tushunmasdim. Men Instagramni telefonim yo'qolib qolsa, videolarimiz, rasmlarimiz saqlanib turadigan deb qo'yib saqlab esdalik uchun olib qo'ymoqchi edim. Qarasam, prosmotr degan narsani keyin tushundim. 500 ta odam ko'rsa, voy, menda bilasizmi? Ozgina uchqun bo'ldi, qiziqish. Odamim ko'payib boshladi. Keyin qarasam, juda ko'plarga foydam tegyapti. Navarasiga vaqt ajratmaydigan bu ujonlardan menga juda ham yaxshi direktdan keladi. Sizni ko'rib biz ham navaralarga vaqt ajratadigan bo'ldik. Navaralarimiz bilan qarindoshlarnikiga boradigan bo'ldik. Qarindosh urug'imizni tanimasidi. Mana tanityapmiz. Degan yaxshi gaplarni eshitganingizdan keyin yana ham odamdan motivatsiya olib, yana ham qo'limdan nimadir kelsa, mana shu navaralarimga mendan esdalik. Biz ham bola edik, mana buvi bo'ldik. Bular ham ertaga qachondir buvi bo'ladi. Ular ham shu men qilgan ishlarni navaramni chavralarimgacha qolishini xohlayman-da. Tikish bitishlarni o'rgataman bularga. O'zlari mustaqil tika oladi. 2 yil bo'ldi mana tikishni o'rgatib kelyapman. Endi sartarosh sohasini o'rgatmoqchiman. Juda ham maqsadim ko'p. Maktabni bitirguncha ayol kishiga nima kerak bo'lsa hammasini o'rgatishga qo'ldan kelguncha harakat qilaman. Oila a'zolarimiz, meni katta o'g'lim har doim meni qo'llab-quvvatlab keladi. Negativlar bo'lsa qo'shilib, endi negativlar bilan ozgina tortishishi mumkin, lekin onajon, hech narsadan qaytmang. 3 ta o'g'lingiz bor. Birov bir narsa desa biz bormiz deb endi 3 ta anaqam chiqadi-da endi meni himoyatchilarim. Gohida uyalib qo'yaman. Keyin bir motivatsiya beradigan bir bolani videosini ko'rib, siz ham meni darajamda bo'lishingiz kerak, lekin sizga xalaqit beradigan narsa bu sizni uyalishingiz degan narsa menga yomon turtki berdi. Yomon ish qilmayapman-ku, yomon qiliq qilib chiqmayapman-ku deb ozgina gap so'zlarga chidab mana endi hozir hech qaysi qarindoshlarimiz ham, oila a'zolarim ham menga yomon nazarda qaramaydi va to'sqinlik ham qilishmaydi bolalarim. Hozirgi kunda yaxshi. Yosh edim. 18 yoshimda ona bo'lganman. Roddomga eshak arabada borganman. Yegim kelgan narsani yeyolmaganman-da endi hozir. Bu narsani eslatganingiz uchun savolni joyiga berar ekansiz o'zi ham. Hozirgi zamonning kelinlariga, qizlariga juda ham yaxshi davr deb o'ylayman. U muammolar yo'q. Juda ham yegim kelgan oddiy vareni yegim kelgan, o'shani ham yeyolmaganman-da, o'g'limga boshqaroq bo'lganimda. Shu roddomga meni eshak arabada olib borgan.
hech bo'lmasa chiqishimda mashinada chiqsamidi deganimda sariq moskvich olib chiqqanda endi ona bo'lganmiz, mana shu farzandimga yaxshi qanaqa qilib qarashni ham bilmaganmiz. O'shaning uchun hozir men raddimdan chiqqandan o'zim qarayman, o'zim qarashga harakat qilaman. O'g'lim ismi Bahodir, 94-yil, mana 31 yoshga kirdi. 4 farzandning otasi. Mana shu katta o'g'lim men bilan birga qiyinchiliklarimizni ko'rib keldi. Ikkita o'g'limni shunday tashab ketardim ishga, o'g'lim qarardi. Kelgunimcha hamma joylarni, hovlini supurib, suv sepib, kartoshka piyozni archib qo'yadi. Hozirgi kunda men o'g'limni yaxshi ota deb baholayman. Nimagaki, mana shu 4 farzandni men o'zimga tashab qo'yganda, onajon bizni yaxshi tarbiya qildingiz, erkalamadingiz. Ortiqcha narsalarni, ko'nglimiz xohlagan narsani birdaniga endi olib bersangiz, bola ikkinchi narsani so'rab boshlaydi-da. Bizni me'yor darajasini ushlab, mana shunday bizlarni yoshligimizdan birga qiyinchilik ko'rib, oq qorani tanib o'sganligi uchunmi menga hozir o'g'lim, onajon siz tarbiya qilib bering bolalarimni, men sizga ishonaman. Shu endi masalan hech urushganimda ham endi bo'ladi-yu, bir yomon ish qilsa urushasiz, yaxshi ish qilsa erkalaysiz bolani. Hech qachon o'g'lim yoki kelinim menga ona, meni bolam ursiz yoki qovog'idan ham sezasiz, yo'q, unaqa narsa yo'q. Chunki biladi, kerakli joyda gapirish kerak, kerakli joyda erkalash kerak. Har doim men tarozini bir xil ushlashni yaxshi ko'raman. O'g'il bolani, 3 o'g'ilni o'stirganman. Shu bag'rimga bosib, quchoqlab erkalardim-da, chunki mehrni ko'chadan olmasin. Bo'ladi-yu, 16 yoshdan keyin o'sha balog'at yoshga yetganda ko'chaga ish qilib mehr izlab chiqib ketmasligi uchun men yoshligidan bolalarimni har kuni bir bag'rimga bosib, quchoqlab, yaxshi ish qilsa rag'batlantirib, yomon ish qilsa urishib, ana shunday tarozini bir xil ushlab o'rganganman. Onam juda ham yaxshi inson bo'lgan. Onamning xarakteri hozir menda shakllanadi. Ukamlarim, singillarim ham hammasi meni ko'rsa onamni anaqa qilganday bo'ladi-da. O'zim ham lekin sezaman shu narsani, chunki onam juda ham yaxshi ayol bo'lgan. U vaqtlarda endi internet bo'lmagan, bo'lmasam juda ham oddiy, sodda, hammani ko'nglini topadigan, shunaqa odam bo'ladi-yu, birov bilan gaplashsa qayta gaplashgisi keladigan ayol edi-da onam. Men farzandlarimda qiynalmadim. Ona bo'lib, onamning qadrini qaynona bo'lganimda tushundim. Chunki men bilmadim, mana shu bolalarim bir qaraganimdan biladi-da meni xarakterimni, onamga nima kerakligini biladi. Meni boshigacha ko'taradi-da. Mana shu qaynona bo'lib ozgina sezdim onamga qanchalik qiyin bo'lganini. Chunki farzandni katta qilasiz, chiroyli yo'lga o'zingiz boshlaysiz, mana shu yo'ldan yursang bolam yaxshi bo'lasan. Lekin baribir hayot degan narsa, oila degan narsa baribir nima deydi, qaysidir joyiga ta'sir qiladi-da. Vaqti keladi, kuchingiz yetmay qoladi o'sha narsani to'g'rilashga. Chunki ular endi o'zini yo'lini topadigan davri kelgan bo'ladi. O'sha vaqtda men onaligimni, qaynonaligimni his qilib qolaman. Balkim qizim yo'qligidandir, bilmadim, lekin o'g'il bolam tarbiyasida men qiynalmaganman. Armon bo'lib qolganmi shu narsa? Yo'q, bu narsa menga armon bo'lmagan. O'zi ayol sifatida armoningiz bormi? Ayol sifatida bu haqida o'ylab ham ko'rmagan ekanman, chunki yo'qdir menimcha. Chunki har bir o'zim xohlagan narsani hayot davomida qo'ldan kelguncha harakat qilyapman, yetishishga. Mana navaralar bilan shunchalik yuribman, lekin mana shu meni orzuyim edi. Chunki men 35 salkam 40 yoshlarimgacha faqat mehnatda kelganman-da. Men qilgan mehnatni hech kim qilmaganam desam ham bo'ladi-da. Bir boshimga bir kunda 3-4 ta ishni qilganman. O'shanda aytardim, vaqtim bo'lmagan bolalarimga qarashga. Bolalarim ham kichkina bo'lsa ham menga tengma-teng qarashgan. Navaralarim bo'lsa, Xudo xolasa sayohatda yuraman deb aytardim, lekin mana hozir Xudoga shukr, og'zimga solgan ekanmi Xudo. Sayohatda yuribmiz endi. Chunki bolalarim bilan mehnatdan o'tganmiz. Vaqtim bo'lmagan bularga vaqt ajratishga, bir joylarga olib borishga, bular xohlagan narsani olib berishga imkonim bo'lmagan. Shunda aytganman, endi
imkoningiz bo'lmagandan keyin orzuni ham chetga surib keyinga qo'yib qo'yar ekansizda. Qachondir degan narsani orzu qilib qo'yar ekansizda. Men o'shanda qachondir pulim ko'p bo'lsa, nevaralarim bilan hech bo'lmasa Zaporojim bo'lsa, bolalarimni Zaporojimda aylantiraman deganman-da. Endi u paytlar bizlarda Jigulisi bor odam, boy odam hisoblanardi. Hozirgi kunda siz uchun boy odam kim? Hozirgi kunda boy odam mayli hech narsasi bo'lmasin. Mayli ijarada tursin. Turmuchasi sog' bo'lsin, farzandlari sog'lom bo'lsin va o'g'ilmi, qizmi ota-onani boshiga ko'tarib yuradigan farzandlari bo'lsin, boshqa narsani topsa bo'ladi. Mol davlatingiz bo'lib turib, farzandlaringiz sizni ota-ona o'rnida ko'rmasa, ota-ona yig'lab tursa, shuncha davlat bilan kimga keragingiz bor? Mayli bir suqum kamroq yersiz. Mayli. Oddiy makaron ovqat yeng, lekin bolalaringiz sog'lom, bolalaringiz tarbiyali. Bolalaringiz onajonim deb tursin, boshqa narsa kerak emas deb o'ylayman. Qolgan mol-davlatni vaqt soati bilan o'zi Xudoyimni o'zi beraveradi. Agar ko'nglingiz joy bo'lsa, bolalardan atrof muhitingiz sizni hurmat qilib tursa, asta-asta bo'ladi. Katta navaram Halimaxon 9 yoshda. Mubina 7 yoshda, Muslimamiz 5 yoshda. Mana Muhammad Alim 3,5 yoshda. Birinchi bo'lib mana shu 12 ta viloyatga olib borish menda fikr tug'ildi. Hamma o'zimizni O'zbekistonda chiroyli joylarni ko'rsatish, videolarga joylab borgandik, yaxshigina prosmotr bo'ldi. Keyin oldimizga maqsad qo'ydik. Agar obunachilarimiz 100 dan oshsa, men bularni Dubayga olib bormoqchi edim. Dubayga ham olib borish uchun bularga stewardessa kiyimini tikdim. Xuddiki samolyotda stewardessaday o'zlarini tutish uchun Muhammad Aliga uchuvchi formasini tikdim. Obunachilarimiz 100 dan ham oshdi, lekin bizlar bora olmadik. Bora olmaganligimiz sababi 3 tadan ko'p farzandga ruxsat yo'q ekan. Endi mashinada sayohat qilish bizlarga yoqib qoldi. O'shanda Turkiyaga sayohatga chiqdik. Bularning ko'nglini, ruhiyatini sindirmaslik uchun o'sha kunning o'zida bizlar Turkiyaga chiqib ketdik. Endi bularni kichkinaligidan Zominga hamma joylarga olib borib yurganligim uchun, mustaqil o'zim bularni aylantirib yurganligim uchun sayohatga bularni men samolyotda olib boraman deganim uchun samolyotga tayyorlagandim. Samolyotda shunaqa bo'ladi, ovqat olib keladi, stewardessalar chiroyli qizlar bo'ladi. Sizlar ham shularga o'xshab chiroyli bo'lasizlar va Dubayda o'zimizni o'zbek milliy kiyimida Burj Xalifada o'zbek bayrog'ini milliy kiyimda ko'taramiz deb tayyorlangandik. Reja boshqa tarafga bo'lib ketganligi uchun mashinada safar bizlar uchun yangilik bo'lmadi. Chunki bular mashinada men bilan ko'p yurgan safarda. Menga ko'proq Turkiya davlati yoqdi. Aynan nimasi yoqdi Turkiya? Turkiyani Istanbul shahri yoqdi. Uni suvda tagidan o'tishi menga juda ham yoqdi. Tepada suvda tagidan o'tish uncha qo'rqdim. Suv tushgachaydimi deb. Shu yaxshi o'tdik. Ayniqsa bizlarni o'zbeklar u yerda ko'p ishlaydiganlar bizlarni yaxshi kutib oldi. Shuning uchun ularda yaxshi taassurot qoldi. Kimnikiga bordik Turkiyada? Ismlari nima edi? Muattar opamnikiga bordik. Muattar opa kutib oldi. U payti ular o'zbek edi. Biz dam olishga hostelga to'xtagandik. U yerda zo'r. Keyin ular bizani kuzatmas ekan, lekin uncha chiroyli deyishdi. Bizga havas qilishdi do'ppilarimizga ko'rib. Bular o'zbek ekan deb aytishdi. Turkiyada ko'p aylanadigan joylar yoqdi, dengizlar yoqdi. Juda ko'p narsalar yoqdi, taomlar yoqdi. Menga ko'p nima deydi, dengizlar yoqdi. Kemaga chiqdik. Tomosha qildik kemadan, suvlarni, baliqlarni tomosha qildik. Zo'r ekan Turkiya. O'zi sizga nimalar yoqadi?
Qanaqa ovqatni yaxshi ko'rasiz? Nimalarni yoqtirasiz? Men ko'proq shirinliklarni yaxshi ko'raman. Gruziyada ana choylar shirin ekan. Tojikistonda biz ana o'tli joylarda to'xtab, ana palatkamizda ichdik. Ichida ovqatlar qildik, mehmonlarni kutib oldik. Maza qildik palatkani ichida. Man kuzatib yurgandim. Ayollar pastga chiqsa vaqtida yursin chiqadi deyman. Bujon deb chaqiraman. Bujon juda yaxshi ko'raman deyman. Asal qizim. Halimaxonga men birinchi navaramga onam ismlarini qo'yganman. Birinchi marta endi bu bo'lish hammaga xuddi o'zingiz farzand ko'rgandek xursand bo'lasiz. O'g'lingizni, farzandlaringizni ulg'ayganini o'sha vaqtda sezasiz. Meni bolam ham ota bo'ldi. Albatta xursand bo'lganman. Biz 12 ta viloyatga o'tgan yili sayohatga chiqdik. 10 kun aylanib keldik. Birinchi o'zimizni O'zbekistonda tanimasdan turib chet davlatga chiqmaylik deb o'zimizni O'zbekistonda tarixiy joylarni aylantirib har bir joylarni e'tibordan chetda qoldirmagan holda Buxoroni o'ziga yarasha tarixiy obidalari bor, Samarqand, Xorazm, hamma joyda o'zimizni milliy kiyimda yurdik va Xorazmga xorazmcha kiyim, xorazmcha raqslarimiz bilan u yerda ham o'zimizni o'rnimizni qoldirib keldik. Buxoroda boshqa kiyim, Samarqandda boshqa kiyim. Mana shu qaysi davlatga chiqayotganimizda biz tayyorlanib chiqamiz. U O'zbekistonimizda. Lekin bizlar qaysi davlatga chetga chiqadigan bo'lsak, biz faqat o'zimizni milliy kiyimda. Endi bu O'zbekiston deganda 12 ta viloyatni har xil o'ziga yarasha urf-odati, o'ziga yarasha kiyimi bor. Xorazmniki boshqacha. O'shaning uchun biz o'zimizni davlatga boshqa har bir viloyatning kiyimini kiydik. Chet davlatga chiqqanimizda atlas ko'ylak do'ppida. Ko'proq tarixiy joylar yoqdi. Qiziq. Labi hovuzda bular raqsga tushdi Buxorocha. Samarqandda o'zimizni atlas kiyimimizni kiydik. Samarqandda o'sha o'zimizni milliy kiyimimizni kiyish menga yoqdi. Buxoro, Xorazmlarda boshqa kiyimlar kiydik. Qora atlas, qizil atlas, har xillarni kiydik. Eng ko'pi Samarqanddagi kiyim yoqdi. U yoqda kiyimi juda ham chiroyli ekan. Buvim tikib berdilar bizga. O'sha kuni viloyatga chiqib ketayotganimizda buvim bizga material olib kelib, o'zimizga qolipday tikib berdilar. O'lchamaydilar. O'zimizni qolipday tushadi, kiysak ham. Hech o'lchamayman men shu. Chama qilib tikamiz, qolipday bo'lib tushadi endi bilmadim. Xorazm chugurmalarini kiyib, o'sha milliy kiyimlarini keyin qizdek bularga o'ynadi Xorazmcha lazgiga. Muhammad Alini juda ham obunachilari ko'p. Muhammad Ali rosa ham g'ilmindini yaxshi ko'radi. Agar har kuni desa, har kuni qilib berishga tayyorman. Shunaqa kunlar bo'lgan, ishonsangiz, vaqtim yo'q bo'lsa ham 4 donani yoyib bo'lsa ham qilib bergan kunlarim bo'lgan. Chunki juda ham yaxshi ko'radi. Buni gapi men uchun qonun. Hech qaysi ovqat tanlamaydi. Chunki mana shu farzandlarning ovqat yeyishida ko'p muammo bo'lganligini sabab bilaman-da, men savzini ham hech narsani ajratmanglar deb o'rgatganman. Ajratmaydi. Nima ovqat bo'lsa injiqlik qilmasdan yeydi lekin. Chunki buni hamcha men tushuntiraman-da, bu savzini bo'y o'sishiga foydasi bor. Bu narsani chiroyli bo'lishlaringga foydasi bor. Hamma vitaminni o'zini kerakli joyi bor deb o'shaning uchun ajratmasdan yeydi, lekin ovqat yeyishda bizlarda muammo yo'q. Ko'proq oshni yaxshi ko'ramiz. Turkiyadan qaytib O'zbekistonga kelganimizda bizni qo'shiqchi kutib oluvdi. Men hayron qoldim. O'sha payti hech unaqa kutib olmadi. Bayroqlarni qilib, yo'lda hamma. O'sha payti bizni yonimizdan prezident o'tib ketayotdi. U bizni bayrog'imizni ko'rib hayron qoldi. O'shaning uchun o'sha xotira menda hali qolib ketgan. Dilafruz Hayitmetova bizani san'atkorimiz juda ham yaxshi.
go'zal xonandamiz bizlarni Qozog'iston chegarasidan bu yoqqa kutib oldi. 2-3 mashina bo'lib, bayroqlar bilan chiqib kutib oldi. Bu ham bizga bo'lgan e'tibor. Chiqib ketayotganimizda 100 edik, qaytganimizcha 150 ming odam bilan qaytdik. Endi shunchalik odamlar bizlarni qo'llab-quvvatladi. O'shaning uchun O'zbekiston bayrog'ini baland ko'tarib kirib keldik O'zbekistonga. Ko'kda uchgan. Qaysilarga aytasizlar qizim? Dan sochyapti qiz yashirin hammadan oyga sirin ochyapti Qishda to'lgan to'lin oy berganim dum sochyapti qiz yashirib hammadan oyga sirin ochyapti ey to'lin oy yorginamdan darak yo'q erta indin bo'lar emish nikoh to'yiraman dadangdan unga qanday aytaman aytolmadi ikkisi Halahmonde boqdilar armon bo'lib sevgisi ufqqa tomon boqdilar ey to'lin oy yorginamdan darak yo'q erta indin bo'lar emish nikoh